Assalomu alaykum hammaga. Online maslahat kanalida ko'rib turganimdan bahoyatda xursandman. Hozirgi video darsligim kundalik kun platformasida bayram kunlarini qo'yishni ko'rsatib o'taman. Bizga ma'lumki, yaqinda katta bayramimiz Hayit bayrami kelmoqda. Shu Hayit bayramini hozir belgilashni ham ko'rsatib o'tib ketaman. Videoni ko'rishdan oldin sizlarga yana bir katta maslahat berib o'tib ketaman. Bir insonni qilgan mehnatini qadrlashni va qo'llab-quvvatlashni ko'rsatib o'tib ketaman. Uning uchun shu kanalga a'zo bo'lmagan bo'lsangiz, a'zo bo'lib va qo'ng'iroqcha belgisini bosib qo'yishingizni so'rayman va xursand bo'lar edim. Demak, kundalik kun platformasiga qaytamiz. Hamma o'zini login parolida kiradi. Bu video faqat maktab adminlari uchun qilingan. Demak, administratsiyaga kiramiz. Administratsiya bo'limidan hisobotlar davrini bosamiz. Demak, bizga ma'lumki, o'quv yili boshida bütün maktab choraklarini kiritib olganmiz va shu choraklarga bosamiz. Mana ko'ryapsizlar, biz o'sha 1-chorak, 2-chorak, 3-chorak, 4-chorakni kiritib olganmiz va bayramlarga bosamiz. Mana bizga o'quv yilimiz, 1 yillik o'quv yilimiz ochildi. Demak, mana 1-sentyabr, mana 1-oktyabr bayram kuni. Buni kalendarning o'zida qo'yilgan bayram kunlari. Demak, endi mana bizga ma'lumki, 13-may kuni Hayit bayrami bo'lganligi uchun 13-mayni belgilab olamiz va saqlashni bosamiz. Demak, bizga ma'lumotni beryapti. Tasdiqlaymiz. Mana 13-may kunimiz ham bayram kuni bo'lib belgilandi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Bizni kuzatib boring, qo'llash uchun like bosing, agar videomiz yoqmagan bo'lsa dislike, fikrlaringizni kommentariyada kutib qolamiz. Yana shuni eslatib o'tamiz, qanaqa platformada, qanaqa saytda, qanaqa dasturlashda sizlarga muammo bo'layotgan bo'lsa, kommentariyamga yozinglar, o'sha bo'yicha video darslik qilib, o'sha muammoni yechimini topishga harakat qilamiz. Hammaga sog'lik salomatlik tilaymiz. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha.